Ko'rasan-u, ko'rmaganday bo'lasan. Sevganimni sezmaganday yurasan. Sen bunchalar jilmayasan beparvo. Sevasan-u, sevmaganday kulasan. Bilib qoldim. Men deb yonasan gulim. Meni kutib kunlar sanaysan gulim. O'zingcha sen buncha sinaysan gulim. Ko'rasan-u, ko'rmaganday bo'lasan. Izlaringga zor bo'lsam-da mengina. Nega buncha azoblading sengina? Zimdan boqib, dilni yoqib jimgina sevganimni sezmaganday yurasan. Yuragimni yonganini bilib turib, ko'nglim faqat sendaligin sezib turib, hammadan ham ko'proq meni sevib turib, sen bunchalar jilmayasan beparvo. Kutasan-u, kutmaganday bo'lasan. Bilasan-u, bilmaganday yurasan. Yoki sen atayin sabrimni sinab, sevasan-u, sevmaganday kulasan.